10 kun oldin mana shu xonadon bo'm-bo'sh edi. Jizzax Ekomebel jamoasiga ushbu xonadonning egalari mana shu xonadonni mebel bilan to'ldirish iltimosi bilan chiqishdi va albatta mana shu hozir ko'rib turganingizdek, bugun xonadonga, har bitta xonadonga alohida yondashuv bo'lgan, ranglarga mos tushgan mebellarni birgalikda obzor qilamiz. Dastavval kirib kelganimizda mana shu ko'rib turganingizdek prixoshkaning mebeli juda ham mustahkam materialdan yasalgan va albatta xonadonni aynan prixoshkaning rangi juda ham mos kelgan. Va ayollar eng yaxshi ko'radigan xonadan boshlay qolamiz. O'ng qo'lda bizni kuxnya kutib oladi. Kuxnya qanday did bilan bezatilgan birga guvoh bo'lamiz. Ekomebel jamoasi ko'rib turganingizdek kuxnyaga, ya'ni o'sha oshxonaga boshqacha did bilan yondoshgan. Bu yerda haqiqiy ma'noda bir Yevropa filmlarini tomosha qilganimizdagi bir o'zgacha estetik zavq bag'ishlaydigan oshxona. Navbatdagi xonamiz bolalar xonasi. Yaqinroq keling. Mana bu yerda bolalar uchun alohida yondoshilgan mebellar, ular uchun yotoq mebellari. Endi bilasizlar, dom sharoitida xonadonlarda imkon qadar mebel ham unaqa katta joy olib, xonani tor ko'rsatib qo'ymasligi o'ta muhim sanaladi. Ilgari ortiqcha kiyimlar umuman olgan sandiqqa bekitilgan bo'lsa, mana bu yerda hozir alohida kiyimlar, qish kiyimlarini bemalol taxlab qo'yish uchun mana shunaqangi maxsus joylar qilingan. Va albatta bu yerdagi har bitta ochib yopiladigan eshiklari o'sha vakuumli maxsus ishlanmalar bilan qo'llanilgan. Navbatdagi xonamiz yotoqxona. Keling. Kirib kelishingiz bilan xuddi keng yotoqxona qarshi olgandek bo'ladi. Buning asosiy yutug'i, bu mebelchilarimizning yutug'i, gabarit u qadar katta bo'lmagan, lekin haqiqiy ma'noda keng mebel yasashga va albatta buning oqibatida xona ham kengligini saqlab qolgan. Yuqorida aytganimizdek, hozir endi sandiq degan, quti degan narsalar qolib ketgan va bu ham zamonaviylik kasb etib, mana bu yerda qishki kiyim-kechaklarni bemalol mana shu yerga qoldirib, umuman olganda har bitta joy ekonom qilinadi. Mana bu yerda o'sha shifoner deymiz, kiyimlar javoni, garderob deymiz. Hammasi juda ham o'ylangan. Qolaversa, ayollar yaxshi ko'radigan mana bu yerda oyna, tortma, tumba va e'tiborli jihati mana bu oynamiz har xil rangda yonadi. Ko'rib turganingizdek. Bu ham o'zgacha bir insonga zavq bag'ishlaydi va xonadonning asosiy xonasi hisoblangan zal, ya'ni mehmonxona deb ataladi. Har bitta oilaning eng ko'p vaqti aynan mana shunday davrada o'tadi, bilasiz. Bu uchun juda ham qulay va yumshoqqina, haqiqiy ma'noda charchoqlarni chiqarib yuboradigan yumshoqqina mana shunaqangi ugaloklar tayyorlangan, o'ziga xos mana shunday keng stol bilan. Bu yerda bemalol oila davrasida ishdan charchab kelganingizda kayfiyatni ko'tarib, maroqli suhbat qilib, haqiqiy ma'noda bir gashtini sursa bo'ladigan holatda. Kayfiyatga kayfiyat qo'shadi menimcha. Mana televizor atrofida yetarlicha bo'lgan javonlar joylashtirilgan va albatta mana bu tomon ham bekordan bekorga qolib ketmagan. Bu yer ham albatta bir foydali maqsadda ko'zlangan. Bu yerga xohlasangiz kitob taxlab qo'ysangiz ham bo'ladi, agar kitobga qiziquvchilar bo'lsa. Yana qanaqangidir buyumlar bo'lsa, ayollarimizni o'zlarining fantaziyalariga bog'liq. Xullas kalom, Ekomebel jamoasi zal, mehmonxona uchun ham alohida yondashuv bo'lgan. Endi biz yoshligimizda, u paytda davrimizda faqat o'sha xontaxta atrofida oila o'tiradigan bo'lsa, endi zamon zayli bilan deganlardek mana shunaqa ugaloklarda maza qilib oila davrasida tamaddi qilib, undan keyin issiq choylarni ichib, televizor ko'rib suhbatlashganga nima yetsin. Bu yangi xonadondagi qisqagina obzorimiz edi. Mebellar menimcha sizga yoqdi. Kimga mana shunaqangi yangi xonadon uchun mebellar kerak bo'lsa, o'z ishining ustasi bo'lgan Ekomebel jamoasiga, xususan Otabek ukamizga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Haqiqatan ham maza qilib yashasa bo'ladigan xonadonga aylanadi. Buyursinmi? Buyursin.